etti. O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi qoshida yoshlar studiyasi bundan 10 yillar oldin tashkil etilgan. Biz ushbu studiyani ilk a'zosi hisoblanamiz. O'tgan davrda biz 20dan ortiq xorijiy trenerlarni darslarda qatnashgan bo'lsak, bugungisi chindan ham yangilik deb ayta olamiz. Chunki biz tasvirchimiz, montaj ustamiz yordamida biz lavhalar tayyorlardik. Endilikda mobil jurnalistikani biz uchun o'rganish yangilik bo'ldi. Nima uchun? Endilikda biz tasvirchini kutib o'tirmaymiz, tasvirchini yordamiga muhtojlik sezmaymiz. O'zimiz qo'l telefonimiz yordamida kadrni o'zimiz xohlagandek tasvirga ola olamiz. Avvallari ham mobil kamera yordamida tasvirlarga olganmiz. Lekin hozir o'zimiz bilmagan boshqa qirralarni, ya'ni boshqa tomonlama, yanada mukammal, yanada professional tomondan mobil kamera yordamida tasvirga olishni o'rganmoqdamiz. Shuningdek, montaj qilishcham, menimcha bu yerda o'tirgan hammaga yangilik. Chunki faqatgina mobil kamerada suratga olishni o'rganganmiz, lekin uni qanday qilib montaj qilish, perexodlar, musiqaga terish, bu biz uchun haqiqiy yangilik bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, yana bir ahamiyatli ham qiziqarli o'tmoqda. Yana bir ahamiyatli tomoni shundaki, jurnalist har doim nima dedi, payt boylab o'tirmaslik kerakda lavha tayyorlash. Ko'rdimi qiziq narsani, uni lavha qilib tomoshabinga yetkazish kerak. Bizda endi bunaqa imkoniyat bor. Hello, I'm Mark Robertson. I'm a trainer for the BBC Academy, and this week I'm in Uzbekistan training a lot of journalists from various news agencies, various TV stations in Uzbekistan. As a country, it's fantastic. It's gloriously sunny today. We've had thunderstorms, we've had lightning, we've had rain, we've had really hot sunshine. And it's a beautiful country. And if you pan down here, you can see all these incredibly brilliant people editing on their smartphones, whether it's an iPhone or an Android. They're brilliant, they're talented, they're young. Assalomu alaykum, mening ismim Ramziddin, mening yurtim telekanaldanman. Hozir biz Mark Robertson tomonidan o'tayotgan mobil jurnalistikani qanday qilib shu jurnalistlar o'zida, ya'ni hayotga tatbiq qilib, tezkor hamda sifatli videoni efirga berish haqida biz o'rganyapmiz va bunda biz to'g'risini aytsam, men o'zimni mobil jurnalistikaga qiziqardim, lekin hech ham buni imkon bo'lmasdi. Ya'ni o'zim time-lapse yoki hyperlapse videolar olganman. Lekin shu paytgacha bunday intervyu qanday olish kerakligini hali bilmasdim. Lekin bilim ko'nikmalarimizni hozir Mark bizga o'rgatyaptilar va bundan men juda ham xursandman va shu olgan bilimlarim kelajakda tezkor, muhim va qiziqarli xabarlarni yetkazishda asosiy omil bo'ladi degan umiddaman. Assalomu alaykum. Men Karim Karimboy, Isipol telekanali. Yangi, ya'ni mobil muxbirlikni hozirda biz ko'rikma sifatida o'rganyapmiz. Juda ham taassurotim katta, chunki birinchi marta bu narsalarni o'rganib boryapman, birinchi kelishim bu yerga. Taassurotim juda ham katta. Ya'ni bu yerda hozir telefondan montaj qilish yoki video klip olish, kino filmlar olishni o'rganyapmiz. Keyin yana bir filmlar deganingizga, shunday videolarni biz ko'rsatdilar, ya'ni mobil telefondan olingan kadrlar, ularni to'g'risini aytsam, biz ham hattoki bir yillik tajribamiz bo'lsa-da, bu telefondan olinganmi yoki professional kameradan olinganmi deb shubhalanib qoldik va bu bizning shubhamizni, gumonimizni Mark aytib o'tdilar. Yo'q, bu iPhone 6 da olingan. Aynan video qaysiligi National Geographic tomonidan olingan video. Waspy deb atalar ekan, juda ham ajoyib, ko'rishingizni tavsiya qilamiz albatta. Men mening yurtim telekanali Breaking News ko'rsatuvining boshlovchisiman. Mana hozir biz Navqiron jurnalistlar 2018 media oromgohidamiz. Aynan bu yerda bizga juda ham tajribali xalqaro trenerlar dars o'tmoqda va biz bugun mana hozir mobil jurnalistika bo'yicha juda ham ko'plab bilimlarni egallayapmiz, bilimlarga ega bo'lyapmiz va biz trenerimizdan juda ham xursandmiz. Ular bizga tezkorlik, mobil jurnalistika qanaqa bo'lishi va hattoki jurnalistning universalligi, ya'ni jurnalist ham jurnalist, ham operator, ham montajyor bo'lishni o'rgatyaptilar va bizga maxsus sovg'alar ham berdi. Aynan u orqali biz o'sha montaj qilish hammasini o'rganyapmiz. Mana sovg'amiz. Mana shu sovg'ani bizga har birimizga berdilar va aynan bu
Bu safargi treningda biz nafaqat mobil jurnalistikani, balki telefon orqali montaj qilishni ham o'rganyapmiz. Bu bizning ishimizga yanada qulaylik yaratib beradi. Buning uchun biz bizning trenerimiz Mark, Mr. Markga juda ham katta rahmat aytamiz va berayotgan bilimlari bizga juda ham asqotadi kelajakda. Va biz buni qilamiz.